$18.700 ga Leap Motors C11 mashinasi e'lonimiz kelib qoldi. Bitta zaryadkada 520 km masofani bosib o'tiladi. Mashinamizning kraskalari 100% toza. Kapot, ikkita krilo, stoyka, fara, bamperlari polni bronkalar qo'yilgan. Ranglari ham aynan siz qidirib yurgandek qora svetda. Mashinamizni olasiz, hech qanaqa rasxodlarsiz maza qilib haydaysiz. Mashinamizda 360 kamera, slepoy zona, eskuchoy dostуп, panorama tomlarigacha bor. Salonlarni qo'shilib turib, mashinamiz 2 qavatli bezramishli oynalar, okey? To'g'ri. Bemalol bezramishli o'tiradi. Salonlari jigarenslikda 3 ta monitor, Face ID'larigacha bor. Orqa salonlari vaqtim juda ham keng. Menimcha qo'njilarni o'rniga bosib oladigan joyi deb o'ylayman, okey? Yana bilmadim, o'zingiz uchun qarang, okey? Bu mashinamiz zaryadkada 520 kitob yozib qo'ygan, lekin Leap Motors C11 haydaydigan okalar bitta kommentga yozib olinglar, necha kilometr yurasizlar. Mashinamizda zavodskiy samimiylarni bor, teklarni ochib olib, hammasini chiqaringlar, narsalar bo'lib ketsa bo'ladi. Mashinamiz 2022 100 yilga klassasi 100% toza. Egalardan bir oylik davrimislariga chegaralarni ruxsat so'rab qo'yganmiz. Kelasiz, ko'rasiz, eng fullini haydab olib chiqib ketasiz. Narx menimcha prosta bo'lmaydi. Telegram kanaliga o'tsangiz, birinchilardan bo'lib Telegram kanaliga joylaymiz. Ana undan keyin Instagram platformasiga e'lon qilamiz. Qiziq bo'lsa, personal telefon qilib, mana shu mashinani o'zingizga olasiz. Rahmat kattakon, joningiz sog' bo'lsin.